Bo'lay desang mustaqil, xonadonni ikkita qil. Mana azizlarim, sizlar uchun Gulbog' mahallasidan 12 sotixli katta uylari bilan uchastka topib qo'ydik. Qanunda ko'ramiz. Ketdik. Bismillah. Mana azizlarim, xonadonimizga kirib oldik. Shundoqqina kiraverishimizda bizni uzungina darvozaxona kutib oladi. Pastda burchakchalar chiroyli holatga keltirib qo'yilgan. Bu yoqda jalyuzilarni ilib, hamma oynalari yopiq. Shundoqqina kirganimizda birinchi o'ng qo'limizda 2 xonali uy, bu yoqda kiroverish koridor qismimiz, chap qo'limizda yotoqxona qismi. Uni o'rtasida to'g'ri desa, bu yoqda o'zlari uchun dush qurmoqchi bo'lgan ekanlar. Simstetlarni olib kelib bemalol remont qilsalaringiz bo'ladi. Oxiriga yetmagan ekan remonti. Bu yoqda esa o'ng qo'limizda mana remontlari ko'rib turibsiz. Yaxshi holatda zal qismimiz. Bu yoqda yana ikkita xonasi bor ekan. Bundan chiqqanimizda mana bizni uzungina tapchanimiz kutib oladi. Bemalol bu xonada to'y ham qilsa bo'ladi. Bundan o'tganimizda bu yoqda mana yana bitta xonamiz. Aboylarni chiroyli holatda keltirib yopishtirib qo'yilgan zal qismi ekan. Bundan o'tganimizda bu yoqda yana bitta yotoqxona qismi. Bemalol bitta katta oila kelib mazza qilib yashasa bo'ladi. Darvozadan kirganimizda shundoqqina bu yoqda bog'ga o'tadigan eshigi, bog'imizga o'tib olamiz. Bog'imiz ham katta, aytganimizdek bu yoqqa chiroyli holatda uzun so'rilarni qilib qo'yilgan. Bu yoqda gilos daraxti juda ham ko'p ekan. Gilosdan chunki yaxshigina daromad olishar ekan uyda egalar. Bu yoqda esa yana 2 xonali vramenkalarni solib qo'yilgan. Ko'ramiz, yaxshi aboylarni yopishtirib qo'yilgan. Bemalol bitta katta oila kelib yashasa bo'ladigan. Undan o'tganimizda bu yoqda hammom qismi, ko'cha oshxonasi, oshxona qismlari hammasi chiroyli holatda yaxshigina ta'mirdan chiqqan. Mana azizlarim, xonadonimizni ko'rib oldik. Ko'rib turganingizdek bitta katta oila kelib mazza qilib yashasa bo'ladi. Bu uyimizda gaz, svet, suvdan umuman muammo yo'q. Bu uyning narxini egalari 65 ming etib belgiladi. Pastda raqamlar qoldiramiz. To'liqroq ma'lumot olish uchun aloqaga chiqsalaringiz bo'ladi. Gulbog' mahallasidan shunday katta chiroyli uy qidirib yurgan tanishlarga bu videoni yuborib qo'yamiz.